Odamlar har vaqt mandan so'rashadi. Ular muvaffaqiyatning siri nimada deb so'rashadi. Birinchi qoida bu o'zingga ishon. Hech kimga o'xshashga harakat qilma, faqat o'zing bo'l. Seni nima baxtli qiladi, o'shani aniqla. Odamlarga qanchalik ahmoqona tuyulishini esa ahamiyati yo'q. Shuning uchun mana birinchi qoidam bu o'zingga ishon. Odamlarni qanday va nima deb o'ylashlaridan qat'iy nazar. İkinci qoida bu, qoidalarni buz. Hayotimizda hamma narsada qoida bor. Man qoidani buz deyman. Qonunni emas albatta, faqat qoidani. Yagona va o'zgacha bo'lishda iloji yo'q. Agarda san o'ta tartibli va qoidani buzishni xohlamasang, san boshqacha o'ylashing kerak. Man shunga ishonaman. Bo'lmasa yashashdan ma'ni yo'q. Hayotda erishgan hamma yutuqlarimga qoidalarni buzish orqali erishganman. Mana uchinchi qoidam, muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqma. Har doim bir narsaga uringanimda muvaffaqiyatsizlikka uchrashni xohlardim. Sen har doim yutmasliging mumkin, lekin qaror qilishdan qo'rqma. Sen muvaffaqiyatsizlik qo'rquvidan falaj bo'lib qolmasliging kerak. Aks holda, hech qachon o'zingni oldinga obora olmaysan. Sen oldinga boraverasan, chunki o'zingga va orzuingga ishonasan va bu to'g'ri ishligini bilasan. Muvaffaqiyat albatta keladi. Shuning uchun mag'lub bo'lishdan qo'rqma. 4-qoidam bu yo'q deydigan odamlarni eshitma. Sen necha marta urinsang ham bu gaplarni ko'p eshitgansan. Buni qila olmaysan, buni qila olmaysan, buni oldin hech kim qilmagan. Buni oldin hech kim qilmagan degan gapni yoqtiraman. Chunki bu ishni qilganimda shu ishni qilgan birinchi inson man bo'laman. Shuning uchun buni iloji yo'q deydigan odamlarga e'tibor berma. Man faqat o'zimni ha, san qila olasan degan gapimni eshitaman. Mani 5-chi qoidam hammasidan muhim. Bu juda qattiq ishla. Muvaffaqiyatga eltuvchi har bir ishni sinab ko'rish kerakligiga ishonaman. Mani eng buyuk qahramonlarimdan biri Muhammad Ali 70-chi yillarda ajoyib gap aytgan. Nechta anjumaniy qilasiz deb so'rashganida, u shunday degan: "Men anjumaniylarimni sanamayman. Man faqat og'riq boshlanganidan keyingina sanashni boshlayman. Man og'riqni his qilaman va ana shundan keyingina sanashni boshlashim kerakligini bilaman. Chunki mana shundan keyin haqiqiy sanoq boshlanadi. Mana shu narsa seni chempion qiladi. Qolgan hamma ishda ham mana shu narsa bo'ladi. Og'riq yo'qmi? Unda muvaffaqiyat ham yo'q. Albatta hayotdan zavq olib yashash kerak. Lekin shuni bil, sen aylanib yurgan vaqtingda, juralaring bilan bazmun jamshit qilayotganingda, boshqa joyda kimdir o'zini ustida qattiq ishlayotgan bo'ladi. Kimdir aqlli bo'lib boryapti, kimdir yutuqqa yaqinlashyapti. Shuni yodingda tut. Lekin agar sen g'alabaga erishmoqchi bo'lsang, qattiq mehnatdan boshqa unga eltuvchi narsa yo'q. Mana hech qaysi qoida ish bermaydi agar sen qattiq harakat qilmasang. Senda bir kunda 24 soat bor. Sen 6 soat uxlaysan va senda 18 soat qoladi. Oraningizda kimdir 8 yoki 9 soat uxlayman deyishi mumkin. Unda men tezroq uxlashni tavsiya beraman. Shunchaki yodda tut. Sen muvaffaqiyat narvoniga qo'lingni kistanga tiqqan holda chiqa olmaysan. Eng muhim qoidalarimdan biri bu 6-chi qoida. Nimanidir qaytarib berish. Hayotda qaysi yo'lni tanlashingizdan qat'iy nazar, foyda qaytarishga vaqt topishingiz kerak. Jamiyatingga foydang tegishi kerak. Shahring yoki davlatingga foydang tegsin. Bir narsani senga aytib qo'yay. Odamlarga foydang tegishi senga hamma narsadan ham ko'proq qoniqish beradi. Bu 6 qoidani eslab qol. O'zingga ishon. Qoidalarni buz. Muvaffaqiyatsizlikka uchrashdan qo'rqma. Yo'q deydiganlarni inkor qil. Qattiq ishla va nimanidir qaytarib ber.